Hey hammaga salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan Fanmoz. Bugungi videoyimizda biz, hop, nima qilmoqchimiz? Qoldi nimasini bu yo'g'iga bino mana shu yoqqa keldim. Bu yerdagi askarlarda man bu yerdagi armiyadan qo'shimcha kuch olishim kerak ekan. Chunki ularda yana nimalar kelishi mumkin ekanmish armiyasi. Oldingi qismlarni ko'rgan bo'lsalaring, bilasizlar. Nihoyat topdim qanaqa qishloq batdi o'manda yana oqtarishni boshlayman. Ah. Hop, u jangchilar qayerda bo'lishi mumkin endi, a? Qayerdan topaman? Lekin muzli biyomda dedi. Manimcha, ana shaharlarda bo'lib bo'lsa. O, mani omadim keldi. Kimdir oxirlagandek bo'ldimi? Ha, mayli. Yaxshi. Nima bo'lyapti menga? Obunachilar, telefondagi ba'zi bir nosozliklarga e'tibor bermaysizlar, chunki men nima qilyapman? Telefonda nima qilyapman? Hop, qo'shim media. Короче, shunaqa qilyapman. Shungalar, shunda degan umiddaman. Lekin kelyapti bizni oldimizga. Bu kim? Jangchi, tush, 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 pastga. Yaxshi, jang bo'ladi, jang. Hakim shu. Minussan ukam, ke. To'xta, kimsan, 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 to'xta, kimsan? Stop. Kimsan? Qayerdan keldingsan? Manmi? San bo'lmasang Oyshonani beraman. Nima yozyapsan? Man kimligimni tanimaysanmi? Men bu qishlardan boshlaganman. Yaxshi, kimligimni bilmaysanmi? Man Yo'q, bilmayman. Nima yozyapsan? To'xtanglar, bo'pti. Gapim bor. To'xtanglar. Gapir, gapingni, gapirgan. Ish qilib xanjar tushuringlar, bo'ldi. Man mani gaplashamiz. Davay, sen ham shu. Короче, man nima qilyapman? Bitta odam oqtaryapman. Qolim bu yo'g'iga bino ikkita yetsa kerak ekan bizga. Sanlar o'sha basmisanlar? Ha, bizmi, короче. Mana shunda. Bizni O'sha bizga yordam kerak. To'lasanmi? Xizmat haqqi, sizlar xizmat haqlar haqqam olasizlarmi? Qanday qilib? Ha, Kim uryapti? Men uryapman. Nimaga? Короче, xizmat haqqi berasan yoki bizni bilan jang qilishingga to'g'ri keladi. Tomonga o'qiyapsan. Sanga otibmanmi, o'zing kelib olding-ku. Bachachi. Uryapti bu. Davay, zo'rlamaga menga tegsin. Bir jang boshlab oldi bu. Xo'sh. Jangchi, qoching. Qani u? Kamon ishlatish yo'q biz taraflarda, bilmaysanmi? Mana shunaqa urush bor biz tarafda. Yaxshi. Bu qorli buyon bizni hudud, короче. Nima qilib? Aytaman, keyin bu yerdan ketasan. Yo'q. Короче, kamon ishlatyapsanmi? To'xtabdi kamonim avvalo. Le, atamam ishlatib yubordi. Stop, otmay tur. Ya, bittasi minus, obunachilar. Jangchilarni kim chaqirdi bu yerga? Yaxshi, bittasi minus, obunachilar. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Jangchilarim davay. Короче, men bilan menga yengilsang nima qilasan? Menga ishlaysan, tushundingmi? Hamma bitta askaringni minus qildim. Menga yengilsang, menga ishlaysan. Rozimisan shunga? Bitta odaming o'ldi. Qayerdan keldi bu zatda? Yaxshi, o'ldi. Endi bitta o'zing qolding, yakkasan. Sen ham o'lasan. Sen mani Yengilsang menga minussan. Dori ichqazish qanday sen mani haqqing sodir. Mani yengish shuncha munchasiga bas. Ha. Короче, salla endi menga ishlaysan, ishdimi yo'q salladi. Ishlamasang o'lasan. Bu salladi adashmasam nima bo'lishi kerak? Agar yana o'lsang, masala sehr bilan chaqib olmayman bitta gap bilan, tushundingmi? Sen вообще-mi bola? Tushunarlimi? Yo'q. Biz Ye, вообще, va. qurolini olib, yaxshi, давай, terrorda o'zga olamdan. Bo'ldi hozir. Xo'p. Bo'ldi ana. Chaqir. Bo'ldi ana. Kelinglar hammalaring. Mana to'ldilar, uylaringda paydo bo'ldilar. Nima kerak endi yana? Ma sutingni san bala. Hamma narsamiz qaytar. Menga bu narsalar kerak emas. Sizlarni tinchlik yo'li bilan olib ketmoqchi bo'lsam qilgan ishlaringni qaranglar-da menga. Короче, pul to'lamasang o'ylab ko'r. Yaxshi pul to'lamasam ham bo'laveradi. Mana bu narsalar kimniki? Lekin. Hammasi mani. Yaxshi, mana bu narsalarni ham olib oling. Nima Qolgan narsalarni atdan to'g'risizlar. Yaxshi, ketdik endi. Qolim mani ancha muncha kutib qoldi shekilli. Chunki bu yerda 3 kundan basi yuribman obunachilar. Yaxshi, nima ham deymiz? Endi ular bilan bo'ladigan jangga tayyorlanishimiz kerak. Batta yotib qolsam bo'ladimi bu? Qamtasan? Sizlar ishlaringlar. Sizlar mana shug'ullantiraman, короче, xo'pmi? Bizni Bo'ldi, kuchli bo'lasizlar. Xo'pmi? Menga o'xshagan kuchli bo'lasizlar. Bo'lmasa ularni yengish o'ta qiyin. Mana yerda yana qaralash Teleport bo'lib olib olishlaring mumkin. Sehrni bilasizlarmi ish qilib? Ha, biz qishlardan kelib qolamiz. Bitta bo'linglar. Yaxshi, obunachilar like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi safargi videoda albatta bular ancha kuchli bo'ladi degan umiddaman. Yaxshi, bu ikkinchi mavsum bo'lgani uchun endi Batmanni hopmi? Qo'shimcha devorlar yo'qmi sizlarda? Bu Короче, qishlog'imizni bosib olmaysan. Qishloqqa tiysang, biz ham qishlog'ingni bosishga majbur qilasan. Qora jitlar. Aho, yana men kuchli chiqaman baribir. Ha, mayli, hop. Hozir man. Короче, men tomda uxlashni afzal Короче, ko'raman. bu qishloqda biz tug'ilganmiz. Yaxshi, qishlog'ingga tegmayman, shunchaki menga yordam bersang bo'ldi. Yana o'zingni meni qilaversan. Oldingdagi so'qoq emasmi? Oy, gapirsan ham. Gapir. Ha, Yaxshi, senga vattido qilishni o'rgatmoqchimisan? O'rgatmoqchiman. O'rganasanmi? Menga qarshi bosh ko'tardi ayiqcha. Take down, take down. Ye, menga yordam beringlar, bo'lmasa o'laman. Sehrni bilasizlar, kelinglar tezroq. Kelmasalar hozir o'laman. Qayerdasan? Teleport bo'linglar, bo'ldi. Sehrni bilaman dedilar-ku axir. Yaxshi, ana bilakansiz. Ana haqingizda. Ana, men jonim yarimtagina. Bo'ldi, o'ldirdik. O'ldimi? Yaxshi, rahmat. Endi ketdik, jicha dam olamiz. Menda ovqatim bor. Ketdik. Oy, ana yana bitta qaroqchi. Bu kim askar ekan Biz uni? askarlar u. Minabsiz bularni yo'q qilishga majburman chunki Bo'ldi. Soqchingga tegma. soqchilaringni yo'qotasizlar degan umiddaman. Qayerda bularni. Yaxshi, kecham tushyapti. Yur, biz olamda. Yaxshi, obuna. Yaxshi, sizlar kattanglar, hozir o'zim ko'raman. Yaxshi obunachilar, ularni do'qini olib qo'ydi bittada yaxshi. Ular mendan anchagina kuchsiz, lekin shunga yarasha yaxshigina zarba bera olar ekan. Nima qilyapsizlar? Bitta qaroqchiga kishimi? Men xo'jayinim bilan butun boshli qaroqchilarning nimasini yo'q Men qilganman. bitta o'zim o'ldirdim. Yaxshi. Shu bitta dona qaroqchidan shunchalik biz xo'jayinim bilan nechta joyda yo'q qilganmiz u. Xo'p. Sen hali yosh bola ekansan uka. Necha yoshsan? 20 yoshman. Ha, ancha kichkina ekansan. Men esa 15 yoshman. Haqiqiy asl yoshingni ayt ukam. Asl yoshim 11. Ha, kichkina ekansan. Men divanimga nima olding? Olishga majbur bo'ldim, nima qilaman unda? Pastki qizil divanda uxlaysan. Man nima, man? Jonim kam tegmayman bo'ldi. Siz nima qilasiz? Shohmisiz siz endi? Bu o'zga olamda man shoh. Batta man shohman короче endi. Sen o'zingni Bo'lmasa yana o'lasiz. Jonim kam, 2 dona xolos, o'ldim men. Yana bo'lmasa ba'zanda tirilishimga to'g'ri keladi. Keyin yana sizlarni izlab topishim kerak. Mayli, shuni. Давай, jangchi, jangchi. Bo'ldi. Unaqa qilmang. Yaxshi. Ikkitadan qalqon. Unda tugadi, bo'pti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obunachilar, like bosinglar, keyingi nimani albatta chiqaraman. Sog' bo'linglar, obunachi.